Bilasiz mi? Tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan 2021-yilda mamlakatimiz bo'yicha 10 mingdan ziyod yo'l transport hodisasi yuz bergan. Ular 9 mingdan ortiq insonning jarohatlanishiga sabab bo'lgan va 2,5 mingga yaqin hamyurtlarimizning hayotiga nuqta qo'ygan. Albatta, bu juda yomon holat va yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalarining ishlab chiqilishi bunday salbiy oqibatlarning oldini olishga qaratilgani bilan diqqatga sazovor. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasida o'tkazilgan davra suhbati xuddi shu mavzuga bag'ishlandi. Hozir e'tiboringizga havola etiladigan lavha shu haqda. Avvalo eslatib o'tish joizki, yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari davlatimiz rahbarining shu yil 4-apreldagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida ishlab chiqilgan. Maqsad yo'l transport hodisalarini maksimal darajada kamaytirish, haydovchi va yo'lovchilarning yo'llarda xavfsiz hamda bexotir harakatlanishlarini ta'minlashdan iborat. Davra suhbatida ishtirok etgan mutaxassislarning qayd etishicha, yangi qoidalar keyingi yillarda mamlakatimizda sodir etilgan yo'l transport hodisalarini atroflicha o'rganish va sabablarini tahlil qilish asosida ishlab chiqilgan. Unga ko'ra, shu yil may oyining 1-sanasidan boshlab Toshkent, Nukus shaharlari va viloyat markazlaridagi gavjum ko'chalarda 60 km/soatdan yuqori tezlikda harakatlanish taqiqlanadi. Maktab va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atrofida yo'llarda 300 metrgacha bo'lgan masofada 30 km/soatdan turar joy dahalari va yondosh hududlarda, ya'ni uy-joy binolari orasidagi yer uchastkasida esa soatiga 20 km/soatdan oshirmasdan harakatlanishga ruxsat etiladi. Umuman olganda, yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalarida bunday yangiliklar anchagina. Bundan tashqari fuqarolarimiz bilan bog'liq yo'l transport hodisalari oldini olishda, ularni yo'l transport hodisalarida jarohatlanishlarini oldini olishda xavfsizlik kamaridan, ya'ni oldimizda faqat haydovchining o'zi xavfsizlik kamaridan foydalangan holda transport vositasini boshqargan bo'lsa, endilikda uni transport vositasini old o'rindig'ida o'tirgan yo'lovchi ham xavfsizlik kamarini taqib olishga majbur qilib belgilandi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish joizki, shu paytgacha amalda bo'lgan yo'l harakati qoidalari 2016-yil 1-martdan amal qilib kelayotgandi. Albatta, 6 yil davomida mamlakatimiz aholisi ham transport vositalari soni ham sezilarli darajada ortdi. Tabiiyki, yo'l harakatining tig'izlashishi to'g'ri tartibga solinmasa, transport hodisalarining ko'payishini keltirib chiqaradi. Yangi qoidalarni esa ana shu ehtiyojning mahsuli deyish mumkin.